Dinimizde inson umri vaqtining qadri nechog'lik ulug' ekanligi haqida yetarlicha ma'lumotlar bor. Zero inson o'ziga berilgan umrdan unumli foydalana olsa, bu dunyo uning dunyo va oxiratda saodatga erishishiga sabab bo'ladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda turli vaqtlarga qasam etish bilan umr insonga berilgan ne'mat ekanligiga ishorat qiladi. Qur'onni o'qiydiganlarimiz, o'qiganlarimiz, yodlaganlarimiz bilamiz, be'tibor bo'ramiz. Qur'onda shunaqa oyatlar bor. A'udhu billahi minash shaytonir rojim wal fajr va layalin ashr val layli iza yaghsha wad duha val asr. Bular hammasi vaqt. Alloh taolo Qur'oni Karimda nima bilan qasam ichgan bo'lsa, o'sha narsani dunyoda insonlar uchun muhim ekanligiga dalolat qiladi dedi ulamolarimiz, mufassirlarimiz. Val fajr tong bilan qasr, qasam. Va layalin ashr 10 kun bilan qasam, Muharram 10 kunligi deyiladi. Val layli iza yaghsha kecha bilan qasam deyapti Alloh taolo. Va duha choshgoh bilan qasam, val asr asr bilan qasam, zamon bilan, vaqt bilan, asr namozi bilan deya mufassirlarimiz tafsir qilib xulosa etadiki, demak, vaqt inson uchun eng qadrli Alloh taolo tomonidan berilgan ne'mat bo'lgani uchun Alloh bir qancha vaqtlarni nomini etib oldidan qasam keltirdi, vovu keltirdi. Ana shu ma'noda, demak, vaqt qadri inson uchun eng muhim narsadir. Musulmon oqil kishi umr deganda juda ham qo'rqinch va ehtiyotkorlik bilan so'zlaydi. Musulmon oqil musulmondan so'rasangizki, vaqt nima desangiz, bir seskanib ketadi. Qo'rqib ketadi. Nimaga? Chunki u biladiki, Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Sadaqallahul azim. Har bir inson uchun ajal bor, o'lim vaqti bor, soat bor. Alloh taolo bu dunyoga bandasini ma'lum bir vaqt bilan jo'natdi. Hammaga har xil. Lekin eng qizig'i o'sha vaqt qancha ekanligini siz o'zingiz bilmaymiz. Harakat qilamiz, lekin Alloh bergan umr ziyoda qila olmaymiz. Modomiki qadarimizda bo'lmasa. 50 yozdimi, 60, 100 yozdimi bo'ldi shu umrni ko'ram. Bir kun ajal bor. Ana shu ajal kelsa, la yastaxiruna sa'atan va la yastaqdimun. Bir soat orqaga ham kechiktirib bo'lmaydi, bir soat oldinga ham cho'zib bo'lmaydi. Qur'onda sa'atan kelyapti. Bu soat bizi soat emas. Soat 8'dan 9 bir soat o'tdi degan soat emas. Sa'atan deyapti Alloh. Demak, ajalimiz kelsa, uni cho'za olmaymiz yoki ertalata olmaymiz. O'sha qadar soat keldimi bo'ldi. Mo'min kishi vaqt deganda shuni biladi. Yaqinda bir inson aytadi, bemor bo'ldim, birdaniga qon bosimim ko'tarilib ketdi deydi. Hech bunaqa bo'lmagan, juda mazam qochdi. Xuddi yuragim nafasimga, tomog'imga keldi deydi. Shu vaqtda o'yladim, to'xta, nima gunohlaringga tavba qilding? Nima ihson qila olding? Qazo namozlaringni o'qoldingmi yo'qmi? Qarzlaring bo'lsa bera oldingmi yo'qmi degan savol daqiqda boshimdan anglandi deydi. Nimaga? Shu jonim tomog'imga kelganda, ha, o'lim keldi menga deb o'yladim deydi. Ana shu ma'noda insonni taniga bir dard kelishi Alloh taolodan bu mukofot. Nimaga oxiratda yana bir karra eslaydi. Dori ichdim, davolandim, yaxshi bo'ldim deb keyin xulosa etdim o'zimga. Ha, bu odamlar aytishadi, vaqt deydi, jon deydi, o'ladi deydi. Men bir karra o'lib ko'rdim. Chunki shu vaqtda jonim chiqib ketsa, na yonimdagi bolalarim, na uyimdagi ahli ayolim, na qoldirayotgan dunyoyim menga foyda bermas ekan. Gunoh qilgan bo'lsa o'zim bilan ketar ekan, qarz bo'lsa o'zimni bo'ynimda ketar ekan, namoz o'qimagan bo'lsam qazosi ketadi, roza tutmagan bo'lsam qazosi ketadi va hokazo. Keyintimki, ya Rob, o'zingga shukrlar bo'lsin. Agar shu dardni bermaganingda, shu holatga tushirmaganingda bir karra men oxiratni eslamasdim dedi. Mo'min, musulmon inson vaqt degani shuni biladi. Shuni tushunadi.